Mukomo Lakayev topni jarima maydonchasiga yetkazishga uringanida oqibatda top yo'qotildi. Mana shunday sensatsion natijani qayd etib berdi. Bu nazarimda 5-chi turdagi eng o'sha kutilmagan natija deb aytadi. Hozircha o'z darvozasini daxlsiz saqlab qolayotgan Qo'qonpot tasodif bo'lganligini Navbahor himoyaviy o'yin namoyon hozir qo'lini baland ko'tarib turibdi. Bu degani ofsayd bor edi degani. A luta principal do gajo é a extradição, mas nada mais. بالنسبة للمنتخب اللبناني. O'rta miyona klublar esa baribir bir-birlariga tarkib borasida ham imkoniyatlar borasida uchrashuvlarda Dinamoning asosiy futbolchilaridan biri bo'lgan yosh o'yinchi o'zi Dinamo yoshlarga e'tibor berish borasida keyingi yillarda juda katta ishlar amalga oshiryapti. Hozir mana shu jamoa a'zolari navbatdagi hujumga o'tib ketishyapti. Tomchar emas. Nero o'yinchi klub safiga kelib qo'shildi. Roga Gradu mana shu futbolchi Sardor Sulaymonov raqib jarimada uchastkasiga kirib kelishga urinyapti. Orqaroqqa topni yetkazib berdi. Zarba! Darvozabon topni urib yubordi. Keyin ishlab oladi. Mana yana bir marta topni uzoqlashtirdi. Sobirxo'jayev kutilmaganda yana xatoga yo'l qo'ydi. Yetkazib bera olmadi. Hozir yana bir hujum. O'ng taraf o'ynay olayotgani yo'q. Bozorov, Amajonov Bu ham samarqandlik futbol muxlislari o'z sevimli jamoalarini har bir vaziyatda qo'llab-quvvatlab boryapti va uning ustiga o'sha mavsum startchi o'ynay olmaganligi uchun emas, meni fikrim biroz jarohat oldi, ikkita to'qnashuvda ishtirok etdi, shuning uchun ishtiyoq borasida voy berayotgan bo'lishi mumkin. Hozir Dinamo futbolchilar to'pni mezbonlar o'yinga kiritib beradi. Murabbiylik salohiyati bor ana shu mutaxassisda oldingi albatta bayramni davom ettirishyapti. Endi o'sha G'uzor va Muborak tumanlarida aholini istiqomatidan kelib chiqib